Har bir korxona tashkilot ravnaqi yo'lida reja topshiriqlarining ortig'i bilan bajarilishi muhim ahamiyat kasb etadi. Ushbu ko'rsatkichlarning o'z vaqtida bajarilishi negizida esa rahbariyatning oqilona boshqaruvi va ishchi xodimlarning mehnat samarasi yotadi. Joriy yilda Olmaliq kom metallurgiya kamiyati aksiyadorlik jamiyatining qator zavod va fabrikalari 9 oylik ishlab chiqarish ko'rsatkichlarini yuqori natijalar bilan kutib olishdi. Qaysi sohaga qaramang, har birida rejalar muddatidan oldin bajarilgan. Xususan, Olmaliq kom metallurgiya kamiyati mehnat jamoasi tomonidan 2022-yilning yanvar-sentyabr holatiga ko'ra natijalar salmoqli. Jumladan, o'tgan 9 oy mobaynida 23.5 trillion so'mlik amaldagi narxlarda tovar mahsulotlari ishlab chiqarilgan holda reja 112.2% ga uddalangan. 3.4 milliard so'mlik xalq iste'mol mollari tayyorlanib, reja 108.5% ga bajarilgan. O'sish sur'ati 117.5% ni tashkil etmoqda. Mısır rudasını qazib olish vazifasi esa 100.2% ga ado etilgan. Mis kadida ishlab chiqarish rejasi 100% ga bajarilgan. Rux metalini ishlab chiqarish vazifasi 102% ga, o'z xom ashyoyimizdan ushbu metalni tayyorlash rejasi esa 106.2% ga uddalangan. Polimetal rudani qazib olish rejasi 101.2% ga, ushbu rudani qayta ishlash vazifasi 102.3% ga bajarilgan. Oltin tarkibli rudani qazib olishda 100.4% lik o'sish sur'ati qayd etilgan holda reja 103.6% ga uddalandi. Ushbu rudalarni qayta ishlash vazifasi 103.4% ga bajarilib, 101% lik o'sish sur'ati kuzatilgan.